Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 3-dekabr biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma qishlog'idamiz. Bugungi video syomkamizda uy remont haqida qo'ldan kelgancha sizlarga yoritib beramiz. Xudo xolosa ertaga to'y. To'ydan bir kun oldin mana xudo xolosa iltimos qildik syomka qolaylik deb ukamizdan. Qo'ldan kelgancha remontlari qanchaga bo'lgan, ichida aboy bo'lgan, dushovoy, kabina, xullas hammasini sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, videomizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshladik. Bu ko'cha tomon ko'rinishi. Uyimizni mana ko'cha tomondan boshladik. Hali salomlashdik, ichkaridan boshlagandik. Mana bu ko'rinish darvozaxona. Darvozaxonani o'ng tarafida, bu tarafda 4ta uy bor. Darvozaxonadan kirganingizda chap tarafda 2ta uy bor. Va to'g'ri kirib olganimizda yangi uy tushgan. Nima deydi? 2 etaj qilib solingan, tipa 2 etaj, 1-chi etaji podvol, ko'rib turganingizdek, 2-chi etaji uy solingan. Tepada obshi aslida yashaydigan uy, xonalar 3ta. 3ta uy bor, bitta ayvoncha bor, bitta verandami? Veranda. Obshi tepada ham 5ta xona uy bor. Obshi uyimizni hammasini hisoblaganda 11 xona. 11 xona uydan xonadan iborat. Xullas, mana hurmatli obunachilar, hozir sizlarga bir boshdan obshi nimani aytib qo'yaman. Sizlarga hozir bu yerda juda ham ko'p nima deydi? Material ketgan, usta pul mayda-chuyda bo'lib, obshi hammasini hisoblab sizlarga bitta aytib qo'ya olamiz. Bu uylarimizga obshi ketgan qancha ketgan dedingiz? Obshi ichidagi nima deydi? Aboy. Aboy bo'lgan, kraska bo'lgan, keyin yana nima desa bo'ladi? Traveting, orqa taraflari ham ko'rsam, u taraf ham traveting bo'lgan. Darvozaxonalarimiz hammasi bo'lib, materialni o'ziga qancha ketdi? Materialni o'ziga hammasi bo'lib. Qancha ketdi? 10 million bo'ldi-da. 10 million. 10 millionni oshdi ham pastga hisoblaganimiz yo'q, olib kelinganda mana katta-kattasini hisobladik. Mayda-chuydan hisoblangan yo'q. U tunika fonlar oldin bo'lgan, bu 3-4 yil oldin bo'lgan. Bitta biz hozir faqat hisoblagan narsamiz hamma uylar aboy bo'lgan. Aboylarni hisobladik, travertin, kraskalari, mana rejetkalar, kraska, xullas milchovka hammasi bo'lib 10 million nimani o'ziga ketgan. Materialni o'ziga, mana travertin bu taraflarga tortilgan. Bu shlagoblokni bu taraf shlagoblok urilgan o'zi. Shlaga blok adna tonni bo'lgan ekan, faqat o'zlari qo'l bola qilib bani kraska bilan mana qilingan, rang berishgan. Bu adna deni g'ishda urilmagan ekan, ha? Yo'q. Akalarimiz aytishdi, o'zlari qo'lda o'zlari bo'yashgan ekan buni. Xullas, 10 million so'mlik, 10 milliondan oshiqroq o'sha materiallarga ketgan. Usta pullari ham bundan oshiqroq dedingiz, ha? Ha, usta puli ham 10 million bordi-da. 10 millionga bordi. Xullas, obshi 20 milliondan oshiqroq mana shu 11 xona uyimizga hamma yo'q bo'lib o'sha ichiyu tashqarisi. Ichiyu tashqarisi bo'lib bitgan holatga shu holatga kelgan. Akfalari oldin bo'lgan bitta. Akfalar, eshik-deraza, pol patologlari bo'lgan. Faqat patologlarga shpaklovka tortildi, kraska urildi, aboy yopishtirildi, travertin tortildi. Shu pastlari ham remont bo'ldi, rejetkalar oqlangan, darvozaxonalar mana juda chiroyli chiqdi mana. Gullarini tillarangda qilingan, ko'rib turganingizdek. Hammasini ikkinchi kerak hisoblasak juda ham vaqt ko'p ketadi. Keyin nima deydi? Videomizda minuti ham ko'payib ketib qoladi. Shuning uchun qisqaroq, londiroq qilib aytib qo'ya qoldik. Obshi 20 milliondan oshiqroq ketgan. Hozir endi uylarimiz ichini ko'rsatamiz sizlarga. Qaysi holatda qilinganini ko'rasizlar. Hozir bir sizlarga uyimizni orqa tarafini ko'rinishini ko'rsatib qo'yay mana. Bu podval. Oshxona, omborxonaga mo'ljallangan. Ikkinchi etaji uy qilingan mana. Sement o'sha betonda quyilib, mana bunaqa temirlarda, uglovlarda chekilari yig'ilgan. Ertangi xudo xolosa to'y. Mana bu uyimizning orqa tarafi. Orqa tarafi ham bu sepilganmi travertinda? Bu shpaklovka chachilgan bu. Shpaklovka sepilib turib keyin andava yurgizishgan. Andava yurgizilgan, ha? Travertinga o'xshab qolar ekan, ha bu ham? Travertinga o'xshab qolar.
Narigi ko'cha taraf ham shu holda bo'lgan-a? Yo, ar ko'cha tomon travmetr bo'lgan. Ak travmetring bo'lgan, tortilgan-a? Katta nima palasa qilib, a? Palasa tortilgan. Bu hovlimizning orqa tarafi, narigi taraf, yonbosh tarafi. Xullas, hozir endi ichkarilarni ko'rsatamiz sizlarga. O'zlaringiz baho berasizlar. Ertaga xudo xolasa to'y, biz to'ydan oldin bir semga qolay deb iltimos qildik. Kecha bugun obunachilarimiz uylarni semga qilmay qo'ydingiz deyishgandi. O'shanga bir mana semga qilib chiqarish niyati bor edi, chiqardik. Lizenzalarimiz ham oldin bo'lgan hammasi. Ilgari bo'lgan, faqat rang berildi. Har xil nimada. Birinchi manchidan boshlab edik-a, bismillahirrohmanirrohim. Bu yerimiz letni veranda desangan bo'ladi, zimni veranda desangan bo'ladi. Hozir to'liq bitgan yo'q ekan bet. Xudo xolasa konditsioner o'rnatishib bitirib qo'yishar ekan. O'rtoqlari, mehmonlar kelib qolganda yozda, qishda issiq qanchaga kirgizib, nima qilgani. Tepa mehmonxona. Mehmonxona desangan bo'ladi, yotoqxona desangan bo'laverar ekan. Bitta svet qayerda yonadi, bittami? Mana. Bu taraf addelni oboy bo'pti-a? Ha, ustalar fantaziya kirgizishdi hozir. Ustalar, ha? Bu taraf addelni yo'l bo'pti, bu tarafi gulli bo'pti, ikki tomoni bir xil. Mana shu holatda bo'lgan, chiroyli chiqibdi bu ham. Uylarimiz har to'la to'kis bitgan yo'q. To'yda o'zlaringiz bilasizlar, kamchiliklari bilan bo'ladi. Bu nechiga nechi bo'ldi? Bu xona. 3.5 ga 5. Fortichkachasi bor ekan, oldi teraska bo'lgan mana o'zimiz Akfadan teraska bo'lgan. Keyingisi bet. Yozgi let nechoy? Letni yozda o'tiradigan orqa tarafi ham deraza qo'yilgan, ochib qo'ysa shoboda kirib, oldida mana ochiq. Vetravetingi tortilgan, naqshli gullar qo'yilgan. Chiroyli chiqqan bu ham. Oldi o'zimiz yog'och nimadan rishetka qilib, oq kraskada kraskalangan. Keyingisi bu xonaga oxirida kiramiz, eksklyuzivli xona. Keyin ko'rsataman bu xonani. Hozir keyingidan ko'raylik. Keyingi xonamiz. Sinno. Beka kelin kuyovlar xudo xolasa, erta indin inshaalloh to'y. Bu mehmonxona. Mana moyish aboylar bo'lgan, hozirgi o'sha zamonaviy aboylarda rangi ham zo'r chiqqan, osmon rang bo'ldi va. Chiroyli chiqqan patologlari o'sha gipsokartonda bo'lgan, keyin shpaklovka tortib kraska urilganmi? Ha, rang urishgan. Bu ham havo rang bo'lib, oboyiga patsvet bo'lib tushgan, ana ichidagi nimalar hozir tiniq ko'rinmayapti. Yonamiz svetlar bular ham? Ha, bular ham yonadi. Hozir yoqamiz ularni ham ko'rasizlar. Ha, yondi. Bu tarafda o'sha qo'shni tomonga qaragan hali aytganimda yonbosh taraf. Ko'cha tomondan ko'rsatib qo'yaveray mana. Bu taraf ham travetting bo'lgan mana shu holatda. Forchka qo'yilgan ekan. Forchkasi bor. O'zimizda alyumin akfalarda. Bu mana shu moyisha bu, ha? Bu moyisha. Endi bu hammasi qanchadan olingan eslarda bo'lgan, o'pishi materialni olib kelish o'rgan, ustalar qilish o'rgan, xullas o'sha aytganlardek 10 milliondan oshiqroq material pul ketgan ekan. Shu aboylarga travertin ustab puldan tashqari. Mana belgilagan bor-da, ispet qila olmaydi, qanaqa yonib o'chadigan bor-u, sintem muzikalari. Mana chekalar qirg'oqlariga. Yo'q, mana o'rtada turibdi katta kamera turgan. Xullas ispet qila olmadi, ertaga to'y kuni, to'y kuni ham nima qilmaydi qoldi. Ha, bo'l to'yingizni kamchilik bilan bo'ladi aka. Gilamlarni olib kelib qo'yishdi mana kelin tarafdan. Gilam ham necha metr bu uy? 8 metr. 8 ga necha, 4mi 3mi? 3.5. 8 ga 3. 8 ga 3 60 ekan. Juda katta mehmonxona ekan. Gilam ham buni dahshatini olishdi. Iloyim baxtli bo'lsin. Xullas, bu xona mana ta'rif berdik qo'ldan kelgancha. Ammo zo'r chiqibdi. Вообще яркий чиқди. Ҳозир обеддан кейин ҳам кеч қўриб қолди. Бу видеомизни эртага чиқарамиз. Бугун 3 декабр, эртага 4 декабр куни чиқарамиз бу видеони. Бу ёриқда ваш чиройли чиқади. Кеча кўрганимиз зўр эди. Кейинги хонамиз. Кейинги хонамиз. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Бу хонамиз ҳам бу гиламлар шахмат ҳам ажобдан соқ қўйди. Бу ҳам мойиша бойми бу ҳам? Пул мойиши, пул мойиши. Пул мойиши, пул мойиша бой. Naqshlari ajoyib ekan. Bu ham yarki svet ekan, maloshni yarki. Pushti svet bilan maloshni aralashgan ekan-a. Patolog ham pushti svet bo'libdi, sal pushtiroq bo'libdi. Bu nechigacha bu uyimiz, xonamiz? Bu ham 3.60 ga 6 metr bo'lishi. 3.60 ga 6 metr, a? 3.60 ga 6 metr. 6 metrmi? 3.60 ga 6 metrlik xona bu.
Bunga ham yangi gilamlar solingan, mana hali hech kim o'tirgan yo'q. Xudo xolasa kelinki o'tirishadi, mehmonlar shu yerda o'tirishadi. Bu yerda ham mana qo'shni tarafga qaragan bitta deraza qo'yilgan. Qo'shni tarafga shu yon boshga qarab. Bu nima buni? Kafelmi? Shunisiga zo'r ishlayapsizlar ham. Nam ham hech narsa bo'lmaydi-da, suv. Ozgina lata trapka qo'yib qo'ysa, nam bo'lsa chim bo'ladi, ha? Issiqib yana qo'yib qo'yadi. Mana buni terlaydi-da, issiq bo'lsa. Terlatib nam o'tkazadi-da bundan. Ha, nam o'tkazib, mana shunga zo'r ishlanibdi mana. Shunga ahamiyat berib qo'ydi, yangicha nima qilishibdi? Buni har xil kafe naqshiga o'xshagan gulni ham qo'ysa ham bo'laveradi. Nimaga qarab turib? Nima dedi? Aboyga qarab, odamni o'zining didiga qarab qilinsa bo'laveradi. Xullas, bu uyimiz ham juda chiroy chiqqan, gilamlar ham juda tushibdi, mos tushibdi qandaydir. Nima deydi? Pasvetga pasvet bo'lib tushibdi nimaga? Aboyga ham, polam tushibdi, patologiya ham xullas zo'r. Hovliga qaragan bitta deraza bor, standart Akfa deraza. Eshigi kattaroqgina bo'y, standart eshikdan kattaroq bular, ha? Bular hammasi 90 lik eshiklar. 90 likmi? Eshiklar ham katta ekan mana. Zo'r. Endi o'sha aytgan eksklyuziv xonamizni ko'rsatamiz. Qolgan haligi bu tarafdagi uylarni ko'rsatmay qo'yaveramiz. Ularda mehmonlar bor hozir. To'yga taraddudli bo'lyapti. Nonbon kelgan, zaymirasizlar bizni qishloq sharoitida. Ba'da 3ta, 4ta, 5ta uyni ko'rsatmay qo'yaveramiz. Faqat kelin-kuyov uyini ko'rsatamiz. Ular ham ichkarisi bitgan xullas. Hammasi bitgan. Ular remont bo'lgani yo'q, o'zlari bo'lgan. Ha, ilgari remont bo'lgan-a ular. Faqat o'sha yangi uy 4ta, 5ta uy bo'ldi. 4ta, 5ta uy. Tashqari, ichkari bo'ldi. Metlarga mana nima bosilgan ekan-a burchatkilari? 2 yil bo'lyapti. 2 yil bo'ldi. Kül bo'lyapti. Mana endi o'sha eksklyuziv xonamiz. Bismillahir rahmonir rahim. Mana yangicha dushovoy kabinalar mana bo'lgan, mana shuni eksklyuziv deb bo'ldim. Endi bu eksklyuziv emas, ko'pchilik uchun endi bizning qishloq sharoitida mana kelin-kuyovda bu spalni xonami uy, spalni. Uni nimalar kelibdi mana divanlar ham xudo xolasa. Kelgan bu uyniki, aboyi juda ham ajoyib chiqdi. Bu ham moyish ekan. Bu ham moyish. Qaymoq rang. O'rtasi ozgina nima deydi? Zalatska. Juda chiroyli chiqibdi. Patologiya ham xuddi shunaqa rangda qilinganibdi. Bu ham har bittasi patsvet tushibdi lekin, ha? Patsvet. Zo'r chiqibdi mana. Shkaflar kelgan mana, xudo xolasa. Nima desa bo'ladi? Bu dushovoy kabinamiz mana. Bismillahir rahmonir rahim. Bu tagiga beton qo'yilgan-a, semiz? Tagiga beton qo'yilgan, ha. Poldustir ham qo'yildi, ha? Poldustidan beton qo'yildi. Aslida pastdan urib chiqish kerak. Pastdan urib chiqishimiz kerak aslida. Vaqt bo'lmay qolib urildi. Ispet qilmadik. Ispet qilmadik. Bo'ldi. Poldustidan nima tashaldimi, bunaqa nima deydi? Bu haligi qog'oz bor-u, nam o'tkazmaydigan, polga nam o'tkazmaydi. Shundan tashab turib ustidan qo'yildi, ha? Undan tashab turib undan qo'yildi ustidan. Ustidan qo'yildi mana. Buni ustidan qo'yilib, keyin ustidan kafel yopishtirib chiqdik. Kafel yopishtirilgan, ha? Kafel yopishtirilgan, buni ham 10 cm. Hozir mana shu sement, ha? Mana sement. 10 cm sement qo'yildi, ustidan kafel yopishtirdik. Kafel yopishtirilgan, tayigan kafel yopishtirildi. Bular ham kafelmi? Bular ham kafel, sokullar. Bu ham sokullar ham kafel qilingan. Mana bag'i hozir nima o'rnatilgan yo'q, Ariston yo'q. Uspet bo'lmay qoldi. Bag'i endi 3-4 kun endi dehqonchasiga bo'lib turadi, yuvinish o'zimizni ota bobolarimiz qo'llanib kelgan usulda. Dushovoy kabinamiz qanchaga tushdi aka bu? Shuning olib kelib o'rnatishi bitishi. Hamma yo'q bo'lib 1 million 400 ming oldida. 1 million 400 ga bitdi. Olib kelib o'zlar o'rnatib shu holatga keldi. Shu holatga qo'ydi. Bunoni o'zlar, kafeldan tashqari, kafel o'zlaring oldingan. Kafelda o'zimiz olib kelib qo'yib yopishtirdik. Tagini o'zlaring qo'ydilaring. Hammasini tagini o'zimiz qo'ydik. Ha. Oynaga shu olib kelib ustunaga qo'yib, zamok, kraska, proska hamma yog'i bo'lib, ustlari o'zlar olib kelib qo'yishib berdi. Aynaklari germetiklarini qo'yib 1 million 400 ming pul ketdi. 1 million 400 ming pul ketdi mana. Nechiga necha xil bu gideti? 120 ga 120 bo'lish kerak. 120 ga 120. 4 ga tushganmi? 4 ga bo'lsa. 30 dan bo'lsa 120 bo'ladi. Ha, 4 ta kabel chiqdi. 120 ga 120. Endi xudo xolasa sekin to'y o'tgandan keyin bag'ini kamchiliklarini o'zlari ariston qo'yishadi, xudo xolasa bitirib olishadi. Juda chiroyli chiqdi mana. Nimadir qishloq sharoitiga mos ariston qo'yilsa bo'ldi, o'sha nimalarni o'rnatish bo'ladi. Bu uyimiz nechiga necha? Bu 3.60 x 6 metr. 3.60 x 6 metr. Bu taraf hali ko'rsatgan uyimizni orqa tarafi. Bu tarafda limon teplitsa bor, pomidorga teplitsa qilishyapti. Meni qo'shnim bo'ladi bu akamiz dedi. Qo'shnimiz bizda hamma shunaqa teplitsa qiladi. Limon, bodring akamiz 3-4 yildan beri bodringga kishadi, zo'r daromad olishyapti. Ilohim barakasini bersin. Xudo xolsa bir bit yetkazishilmay qoldi. Erta bahorda xudo xolsa yonni urilsa, salaxon bekilsa bo'ldi. Bodring pomidorlari sira ekiladi.
Bugün kısaca tarif verip gideyim. Bir de bana numaraları kafeli bulup da. O yüzden nem düşükken de, başka nem bulup. Mesela bizimiz üyeler diyelim. Az akfas kimde akfa bu söz bulardı. Terliler meyge düşerdi. Travetin klasımı ne maksat edin bu ben yıl devamında nem tartıp ne olup giderken. Bana bu kafeli kırıştı zor bulup da ama zor oylanıp da. Zor çıktı bana daha olası. Devam edelim ki bahli bulsun. Şu bana hürmetli abunatçılar. Bana şu üyelerin... Ha, o şarayeti kançadan yapıştırıştı, kançadan geldi bunlar. Aboyda kvadratını 12 mine yapıştırıştı. 12 mine yapıştırıştı. Pataloydu, şimdi uzları şu kvadratçıda kıberişip etti legin. O şu kvadratçı? Ha, 12 mine işte kıberişip etti. Lekin bunu kvadrat kurgu yok pataloydu. Ha, kvadrat kurgu yok. Fakat şpakologa tuatıp renk verişti, buldu. Koga montajlarını kıldık. Ha. Şpakologa tuatıp renk verip etti. Aboyda kvadratını 12 mine. Şunun içi de bu bop gitti. Her bitti yedik, şunca bop gitti orada. A boy kaç basam bunu yapmışlar hakikatte. Ha, lakin bunu kvadrat alınmadı. Kvadrat alınmadı buna. İki o bitti bu. İki o bitti bu. Arzan kılıçtı da ustalar ha. Zor. Bu boylar sırbamıza kaç tane geldi? Bunlarda narkını harfı geldi bu. 165 mi? Şu bitter loğunu mu? Ha, bitter loğunu ha. Harika nakde geldi. Üç ile uyduk hem üç kula geldi. Nar, yani zoru nar mihmanana ki baş başkaca çıktı. Ben pol moyşi dedi mi? Pol moyşi. Nar gibi bitti uyduk ya. Hakim moyşi ki ne? O şey zor geldi. Mihmanana. İki de uyduk ya pol moyşi ki ne? Ha, üyümüzü görmüş ha. Harika nakde geldi ha. Fantazya bak zor. Allah şu hürmetli abonatçılar. Ana koldan gelince belki artı verdik. Şey Nargi uylarımızı, kullas aşı uyumuzu bitişi Umurxona uydu. İçkarısı uyu, taşkarısı bulup şu 20 milyonla aşırak sunmaya bana şu halatıya geldi bana. Bana yine kelin taraftan bana nimalar geldi, camonlar geldi. Azap girip kiyoballar caylaşardı. Kullas şu hürmetli abunatçılar, videolarımızda kemçilik hatalar olsa uzun süreyimiz. Videolarımız yokkanımıza like basıp, uz krizi komentarıda kaldırın. İtibarlayın için rahmet. İltimas padilis sakılıp, kolla kuatap durasılarına ümitlerimiz. Bu da kalası yine, şaka üyelerimiz remont bugün ve bitmeyen üyeler bu kalsa, bu da kalası yöngeye kılsınlar, yetkişi hareketlerimiz. Üzerine ihtiyat kılıyla, hemen videonun şaka toylar bozun, gelin göğümüz bahli bozun. Rahmet.